Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatib boruvchilari, Nodir Afsonov muxlislari, hammalaringizga assalomu alaykum. Mana shu boshlaymiz, mana Andijon viloyatidan keldi. Qaysi nimasidan keldi? Oltinko'l tumani. Oltinko'l tumanidan kelishdi. Bu yerga kelishdan maqsad videolarimiz ko'rgan edi, YouTube'da qanday qilib gaz qo'yishni, ustunukasini ko'rsatgandik. O'sha bo'yicha ko'rib gaz qo'ydirgan keldi, yangi mashina, yangi chiqqan, mana 300 km shu atrofida yo'l yurgan. Kelishib gazni qo'ydirishdi. Inshaalloh hozir endi biz buni bakini qo'yib bergani harakat qilyapmiz. Mana bakini qo'yishni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Yurgan yo'l ham o'zi qancha ekan? 230 370 km bo'ldi. Hozir yangi labo. Xo'sh, bakini qo'yishimiz kerak buni. Xo'sh. Bak qo'yishda mana birinchi o'rinda garlavinani mana tashlatishimiz kerak ozgina. Mana bu yerda mana zavodki svarkasi bo'ladi. Shuni ozgina chaqlab mana tachit qilib buni ko'chiramiz mana buni. Ko'chirsak bu tomonda qilmagan ma'qul teshib qolish nimasi bo'lishi mumkin. Mana shu yerda tashib qilib turib, o'zi zavodga svarkasini ko'chiramiz. Endi buni tagida ham bor mana. Tagida ham ikkita svarka bor mana, zavodga svarka. Buni ham ko'chiramiz. Ko'chirib turib, mana bakni og'zini ozgina pastga bosiladi. Pastga bossak ozgina pastlaydi. Shundan keyin mana bakni qo'yishni boshlaymiz. Gaz qo'yildi. Gaz ham ozgina ko'rsatamiz. Mana bakni mana shu joyda mana o'sgan joyi bor, ozgina mana shuni sal qayirib qo'yamiz. Tepaga yo pastga qaytkandir endi. Mana shu joy gazga tegib qoladi, balonga, gaz balonga. Shuning uchun mana shu joyni ozgina qaytarib qo'yamizda, bakni joyiga qo'yishni boshlaymiz. Hozir gazni gaz qo'yilgan, mana tepasi teshilmasdan qo'yildi gazimiz. Tepasi teshilgan yo'q, mana bu yerda plankalar qo'yilgan yo'q, mana joy hammasi joy-joyida turibdi. Tagiga tag tomoniga osib qo'yildi bak. Gaz mana hozir ko'rsatamiz. Xo'sh, sizlarga ko'rsatsak. Mana bu tomonini bu turbaga osdi, mana bu tarafini, orqa tarafini. Orqa tarafi mana shu turbaga osildi. Bu oldi tarafi. Oldi tarafi mana bir ramada. Mana honor bort ramasini teshib o'sha joyga osildi bu mana. Shunda tepa teshilmadi. Endi hozir biz orqa tarafiga benzin qo'yib beramiz. Benzin bakni qo'yamiz. Bu mashinaga mana yangi gaz qo'yildi. Gazlar yo'q. Benzin ham yo'q. Bir narsa qilib endi yetishib oladi. Hozirda benzinlar bor ekan. Xudo xolasa Andijonga bugun kuzatib olamiz. Soat ham kech bo'lib qoldi. Inshaalloh hozir yana darsh ko'rsatamiz sizlarga mana. Mana shu oyoqlari, o'zini oyoqchalari mana kranchtiklar bulardan foydalanamiz. O'ziga qo'yamiz buni. Yana videolarda davom etamiz. Mana hurmatli obunachilar, kesib oldik. Mana bunday qil, mana og'zini sal bosla mana. Bu ana sal pastga tushdi o'zi mana. Bo's bo'ldi mana. Mana o'zini o'rniga kelmay qoldi mana, ko'rdilaring? Ashin holatga keltiriladi. I buni hozir svarka qilishga shoshilmaymiz. Chunki bakni joyiga qo'yib o'rnashtirib ko'rib olamizda. Mana shu garlavinasi ramaga tegmaydigan bo'lsa, keyin svarka qilamiz. Shuning uchun hozir svarka qilmay turib turamiz buni. Do'stlar, mana pastga ozgina mana shuni bukolamiz. Chunki shunisi o'zgarroq bo'ladi, sal balandroq. Chunki mana bitta kranchtelga qotirilgan bo'ladi. Shuning uchun hisobiga sal o'sib qolgan shu qirg'og'i gardishi. Shuni qaytarib olamiz ozgina. Qolgan joyi turaveradi, tegmaydi. Bo'ldi mana, xudo xolasa tegmaydi endi. Mana hurmatli o'rtoqlar, oyoqchalarni mana joyiga qo'yib qotirib oldik. Hozir shuni tepaga ko'tarib, bakni joyiga keltirib qo'yiladi. Bo'ldi, olish kerak. Olish kerakmi? Do'stlar, mana xudo xolasa hozir svarkaga tayyorlayapmiz buni. Mana taglari bir razmer olish uchun mana shu narsadan foydalandik. Mana tagiga tiqib, duga bilan orasida bir xil zazor bo'ldi shunda. Orqa tarafi ham gaz metanga tegmaydi. Metanga tekkani yo'q. Mana shu holatiga qarab olasizlar. Svarkani boshlaymiz hozir endi. Hurmatli obunachilar, mana mashinamiz tayyor bo'ldi. Bakimizni qo'yib oldik joyiga. Xudo xolasa mana nomer qadamasiga rezina qo'ydik mana shu damasni bagajini rezinasi bu. Yurganda zirlab ovoz bermaydi. Bak xudo xolasa mana o'rnashdi. Nimalarni uladik, ana shlanglarni, kabellarni hammasi ulandi. Joy-joyida bo'ldi. Endi bu akalarimiz Andijonga qarab yo'lga chiqishadi. Taglar dugaga tekkani yo'q.
açık huzurlar var. Bu tarafta hem gaz balonu dükkanı yok. Açık zırhlaşlar bulmaydı. Kimde şuna kayınca kana kayınca hizmetle kerek olsa telefon kılıçlayın mümkün. Numarımızı yazıp kaldıramız. Bana akılarımız inşallah. Vatanlarına, yurtlarına sonuma yetib borishi bo'lsa. Yaxshi ko'rsar ekan, rahmat boriga shukr. Sog' bo'ling. YouTube'da ko'rib keldik biz ham mana faqatda ham shu mana teshni o'rnatar ekan. Teshni chirib ketar ekan bu danasini, labonini anaqasini qo'ygan. Balonni o'zi ham 70-lar ochgan ekan. Nimasi 65-larlar. Shu ko'rib, Anjondan ko'rib kelib, xudo xolasa o'rnatib qaytyapmiz inshaalloh. Yaxshi bo'lar ekan. Men yangi oldim mana. Mana pol. Pollar teshilgan yo'q, shunday turib tagiga balon osilgan. Xudo xolasa, mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ko'rishguncha.